Assalomu alaykum akalar. Qalay? Mana bunaqa case, power case degan. Короче, B460 i5 10500 встроенный video kartasi bilan RTX 2060 gigabaytga deep cool, bitta 8 gigabaytmi 4 gigabayt o'ziniki, xullas sal modifikatsiya qildik yo'q. То есть upgrade qildik. Qalay, dahshatmi? Bittasiga ikkita ko'ylak, bitta orqasiga ko'ylak yetishmayapti xolos. Shu udar. O'zini ichida SSD qo'ydim, 128 talik. Keyin 2 terabaytmi, 1 terabaytmi xarid turibdi bitta. 1 terabayt ekan mana. Western Digital Black okalar. Black'ini ko'rganmisizlar? Xullas shunaqa sborka. Qalay chiqdi? Белая сборка.